الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد محترم اهل الاسلام عزيز المؤمن مولر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كأحمد بوسن يا كان رب مزقش كرانا لرمز بصن. sizga bizga nasib bo'layotgan bu muborak rajab kunlarini tunlarini tonglarini allohim barakotli qilib bersin ayniqsa mana bugun juma inshaalloh mo'min musulmon hammamiz shunga bir haris bo'lib turibmiz shunga bir e'tiborlik shunga bir e'timodlik bo'lib turibmiz hamma yuvingan soqol olgan tirnoq olgan vo ollohim iloho ajringdan bergin savobingdan bergin gunohlarimizni kechirgin ko'p yillar ko'p zamonlar mana shunaqangi jumolar rajablarga ayniqsanga nga shabonlardan o'tkazib shabonlarga yetkazgin shabonlardan o'tkazib allohim ramadonlarga yetkargin soniyani hazrati payg'ambarimiz risolat panoh payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durug'u salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar bugungilik mavzu halol tadbirkor elga madadkor deb nomlangan ma'lumingizkim hozirgi yurtboshimizni asosiy g'oyalari asosiy niyatlari asosiy shiorlaridan tadbirkorlikni kuchaytirish tadbirkorlikni rivojlantirish mana shu tadbirkorlik xo'p, bu endi bir siyosiy yurt yurtboshimiz shu narsani il, ilgari surib turibdilar bizchi biz, biz musulmonchi musulmonchilikda qanaqa qaraladi bunga o'zi tadbirkorlikka bizda ham ilgari surilgandir bu narsalar bizda ham bu narsalar aytilgandir bizni dinimizda bir ishlab chiqarishga tadbirkorlik qilishga ishxonalar ochishga bir narsalarni yaratishga bir narsalarni rivojlantirishga ham e'tibor berilgandir mana shu haqida inshaalloh suhbat bo'ladi muhtaram jamoat dinimizda halol kasb qilishga targ'ib qilingan bo'lib tanballik ish yoqmaslik kabi kishining o'ziga hamda jamiyatga zarar keltiruvchi illatlardan qaytarilgan nafaqat qaytarilgan tadbirkorlik qilish halol kasb topish qilishni targ'ibotlardan birini eshting. bu haqida bir bir juma oldin aytib o'tgan edik shundoq savol bo'ldi Ruhul bayon kitobidan hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shunaqa bir savollar bo'ldi ey Allohning rasuli siz yonimizdasiz siz boshimizdasiz siz ko'rsatgan zotlar siz aytgan zotlar ya'ni ular aytmoqchiki hazrati payg'ambarimiz alayhi alayhissalotu vassalom tirik yurgan vaqtlarida ba'zi zotlarni jannatiy ekanligini bashoratini aytgan edilar buni bizni atamimizda asharayi mubashshirotlar deb aytamiz o'nta payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrlaridayoq o'zlarini tillari bilan ularni jannatiy ekanligi aytilgan edi yo rasululloh sizdan keyin uni biz qayerdan topamiz kim jannatiy <laughs> odamlarni qayerdan topamiz biz duolari ijobat bo'ladigan odamlarni qayerdan topamiz hazrati janobimizdan shu mazmunlar javob bo'ldi mendan keyin to'rt toifani ko'rsangiz o'shani duosini oling ana shular jannatiy dedilar bittasini aytdilar ota onasini ikkovlarini yoki bit, ikkavlaridan bittasini tirik topadiyu uni duosini oladi parvarish qiladi ularni ko'ngillarini oladi o'shani ko'rsangiz duosini oling o'shani duosi ijobat bo'ladi o'sha jannatiy dedilar ikkinchisini aytdilar ollohi taborak va taoloni yo'lida ollohimni yo'lida ahli ayolim meni bo'ynimdadir ularni nafaqasini halol bilan berishim kerak ularni ozuqasini halol yo'l bilan halol usul bilan halol holat bilan taqdim etishim kerak shular menga qarab turibdi menga bu farz deb ertalabdan kechgacha halol kasb qilaman halol narsa topaman deb jiddiy jahd qilayotgan odam dedilar nima gap bu nima deyilyapti bu yerda ayolim meni bo'ynimdadir o'g'il qizim meni bo'ynimdadir ularni nafaqa bilan ta'minlash meni bo'ynimdadir bir ikkinchisi halol narsa topishim kerak allohim tabarak va taolo halol deb aytgan narsalarni topishim kerak nafaqai ahali ayol bo'ynimdadir ularni men halol yo'l bilan boqishim kerak degan odam jannatiy ekan o'shani ko'rsangiz duosini oling dedilar uchinchisini aytdilar tavba qilguncha dedilar shundoq tavba qiladiki u gunohidan uni qilib yurgan masiyatlardan yomon ishlardan shundoq qaytadiki sigir yeliniga sut qaytmagan kabi qaytadi bir masala bor qadim ilgari qimor o'ynar ekan aroq ichar ekan nauzan min hop yomon ishlar qilgan ekanda keyin tavba qilibdi tavba qilibdi tazarruf qilibdi u ishlariga qaytmabdi birodarlar unaqa insonlarni unaqa zotlarni o'tmishlarini eslatmoq'liq bu gunohdir bu gunohdir bunga bizni haqqimiz yo'qdir birinchidan tavba qilgan odam tavba qilgan odam o'sha gunohni qilmagan odam kabidir degan hadislari bor bir narsaga qattiq tavba qilgan odamni yuziga sola olmaydi birov unga haqqi yo'q u u ishni qilmagan odam kabi ekan e birodarlar <laughs> insof qilaylik axir hazrati rasululloh rsolat mano sollallohu alayhi vasallam birodarlar u makka fath bo'lgandan keyin hammasini kechirdilarku payg'ambarimiz rasulullohni oldilariga yig'lab keldiku payg'ambarimiz yuziga solmadilarku qaytdan haqqing bor birodar nega unga unaqa deysan yuramidingiz alkash bo'lib aroq ichib shunaqa deyaptiu endi tiliniz chiqib qolibdimi birodarlar bunaqa gaplarni shilta gaplar deydi bo'lmagan gaplar deydi tavba qilgan odam shunchalar tavba qilar ekanki sut yelinga qaytmagan kabi tavba qilar ekan u odam bilan o'ynashma u jannatiy ekan u u bilan hazil qilma shuni qatorida tirikchilik qilaman halol topaman halol yuraman degan odam ham ulug' odam ekan ketidan kishi birovga muhtoj bo'lmaslik uchun mehnat qilar ekan vaybay bay gaplarini eshiting kishi birovga muhtoj bo'lmaslik uchun mehnat qilar ekan ham o'zining insoniylik sharafini himoya qiladi va ham yaratganni amriga itoat etadi odam o'zini behojat bilishi ya'ni unga bunga rizqini talab qilib johini talab joh degani holati johini rizqini talab qilib birovga mumkin emas ekan bir kuni bir qiziq gap hikoya qilib berdi bir og'aynimiz bobom rahmanlik katta tadbirkor katta tijoratchi bo'lgan ekanlar deb hikoyani boshlaydi har yili zakotni o'zlarini qo'llari bilan o'zlarini odamlarini atrofida o'zlari qo'llari bilan tarqatib borar ekanlar qishloqma qishloq yurib u qishloq ahli ham o'rganib qolgan ekan har yili ramazonda shu odam kelib hammaga demak shu narsalardan berib ketishini hamma bilar ekan u zot ham kelib odamlari bilan o'sha zakotni qo'llari bilan tarqatib ketar ekanlaru o'sha kelishlarini birida bir odam u ham qo'lini ushlab turgan edi bunday qilib odamlarni qatorida hammaga berib ketaverdi u haliginiga kelganda qo'liga bir urdi haligi yigit ekan haligini qo'liga bir urdi qolganlarga berib ketaverdi oradan ikki yil o'tdi haligi bobom qo'liga urgan yigit bir kuni yo'lidan chiqibdi bobomga dermish taqsir o'sha qo'llarimga hammani oldida urganingizda shunaqa xafa bo'ldim shunaqa dilim og'ridi endi tushundim qo'limga urganingizni sababini o'sha qo'limga urganizda o'zimni shundoq bir xorlangan ekanligimni bilib zargarga shogird tushdim zargarga shogird tushib mana ikki yildirki ham kasb hunar o'rgandim yana sarmoya ham to'pladim ishlarim rivojlanib yaxshi bo'lib qoldim sizga alohida rahmat aytgani keldim agar o'sha hamma qo'lini uzatib turgan paytida men ham qo'limni uzatib turgan paytimda tashab ketsangiz men bu ishlarni qila olmas ekanman shunda haligi zot aytgan to'g'ri fahmlabsan dedilar men ham o'shanga uruvdim u yoningda qo'l uzatib o'tirgan odamlarni har yili ko'raman sen endi paydo bo'lib qolibsan yosh ekansan kuching borligini sezib turibman o'shanga urgan edim birodar rozi bo'l birodarlar mo'minchilikda musulmonchilikda saxovat birovga qayishmoq birovni dardini bir holatiga bir yordam bermoq yaxshi ekan-ku, lekin birovni boqimanda qilib qo'ymoq gunoh ekan birovni shu yo'llarga birovdan kutish birovdan tama qilish yo'llarga olib kirib qo'yish gunoh ekan odamlarga ustozlar aytardi baliq bermagin qarmoq bergin der edi. baliq bermagin baliqni birdan qovurib yeb qo'yadimi keyin yana baliq kerak qalmoqda baliq tutishni o'rgatsang o'zi tutib o'zi mana tadbirkorlik nima uchun Bizning dinimizda qandoq bo'l ulug'lanadi ulu, زير الله تبارك وتعالى قران كريم ده كسب كار قلش امر قلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور u Alloh sizlarga yerni hokisor bo'ysunuvchi qilib qo'ygan zotdir bas u yerni har tomonida sayohat tijorat yoki dehqonchilik qilib yuraveringlar va ollohni bergan rizqidan tanovvul qilinglar qiyomat kuni tirilib chiqish uning huzurigadir uning huzurigadir allohi taborak va taolo butun na'matlarni butun rizqlarni yer yuziga chochib mana oyatida yerni hokisor qilib bo'ysunuvchi qilib qo'ydi birodarlar mana shu bo'ysunish masalasi mahluqotlarni insonlarga bo'ysunishi masalasini ko'p aytilgan edi bu holatni biz moshinaga o'tirganda markabga o'tirganda ham ko'rgan edik aytgan edik aytar edikki auzu billahi mina shaytonir Subhanallazi lana Allohga hamd bo'lsin Allohni ulug'layman uni poklayman u bizga buni bo'ysundirib berdi e birodarlar inson moshina haydaydimi yerda hatti harakat qiladimi chopiq ekin u bizga bo'yinsungani uchun ekan buni kim qildi buni alloh tabark va taolo qildi buni yana aytadi bas yerni har tomonida sayohat tijorat yoki dehqonchilik qilib yuraveringlar yerni har tomonida tijorat sayohat dehqonchilik qilib yuraveringlar qaytish bandalar bizgadir demak mo'min odam musulmon odam bu yer olloh taboraku va taoloning bir ulug' ne'mati qolgan ne'matlar olloh taborak va taoloning ta ulug' ne'mati qaysi tomonga qarab hatto harakat qiladi maqsad bitta halol yeyman halol topaman halol beraman baribir hammamiz ollohga qaytar ekanmizku ey birodar ajaling yetibdi qozog'istonda o'tdingmi ajaling yetibdi rusiyoda o'tganmisan ajaling yetdimi afrikada boshqa joyda o'tganmisan qani yo'q bo'lib ketsa o'sha tomon yo'q yo'q bo'lmaydi olloh taborak va taolo jamlab qo'yadi hali bu degani qayerda savob qilgansan qayerda gunoh qilgansan hali u ro'y rost bo'ladi buni tagida ancha gap bor <laughs> edi hozir <laughs> bu tomonga o'tolmaymiz birodarlar odamlar boshqa yurtga borganida meni robbim ko'rmayapti deb o'ylaydimi yoki meni yurtimda halol bo'lgan narsalar bu joylarda endi halol bo'lib qoldi deb hisoblayaptimi g'alati g'alati qiliqlarni qilyapti kıl hali unga kelamiz halol rizq yo'lida qilinadigan say harakatlar uchun ulkan savoblar va'da qilingan bo'lib hatto bu narsa farz darajasiga ko'tarilgandir farz darajasiga ko'tarilgandir imomi Azam rahmatulloh alayhini shogirdlari bir gapni gapiribdilar bunal islomu ala homsin deb hazrati janobi payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va vasallamni hadislarni keltirib turib islom dini 5 narsa ustiga qurilgan Allohga iymon keltirmoq kunda 5 vaqt namoz o'qimoq moldan zakot bermoq ramazon ro'zasini tutmoq va umrida qodir bo'lgan zotlar haj qilmoqlari deb turib men oltinchisini bilaman oltinchisi halol kasb qilmoq deb hadisni ketiga qo'shgan joylari bor beshta farzdan keyin oltinchisi halol rizq deb e'lon qilganlari bor mana bizga halol rizqni halol kasbni ahamiyati uni buyukligi kattaligi ikkinchi darajaga qo'yma birodar halol kasbni birinchi darajaga qo'y birinchi o'rinda u bu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam besh farzdan keyin farz bo'luvchi narsa halol kasb talab etmoqliq imom muhammad as shayboniy ilm talab qilishda qanday farz bo'lsa halol kasb qilish ham shunday farzdir deganlar imom shayboniyni bu gaplarini sharhida quyidagi gaplar aytilgan bu kishi ilm bilan halol kasbni qiyos qilishlari taqqos qilishlari bejizmas edi uni sabablari birov ilm talab qilyapti ollohim ilm bergin deyapti shunga xatti harakat qilyapti shunga jiddiy jahd qilyapti birodarlar shu ilmni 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 jiddiy jahd qilyapti halol kasb orqali amalga oshirsa yuqar ekan u odamga o'rnashar ekan yoki undan ma'no o'ziga va atrofga foyda bo'lar ekan halol kasb orqalik bo'lmasa u teskarisi bo'lar ekan uni ilmida foyda yo'q ekan Ya, da gap shunda yemoqda gap topayotganida gap qaysi uslub bilan topayotganida gap ilmi bor ilmni o'rganyapti lekin halol kasbga halol yo'lga e'tibori yo'q uni foydasi yo'q shuning uchun ulug'larni azizlarni hammasini halol joydan kelib turadigan joyi bo'lgan <laughs> qanaqa bo'ladi u halollik to'g'rilik deyiladiku u amalda bo'lmasa qanaqa bo'ladi u chatoqku noto'g'riku xatoku mo'min kishi halol rizq topish harakatida bo'lganida ollohning amriga muvofiq amal qilishi bilan birga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalariga ham amal qilayotgan shaxs hisoblanadi halol pok rizq topish niyatiga ki kirgan odamni nafaqat ne? niyati nafaqat yo'li hatto u hazrat janobi payg'ambarimiz alayhi salotu vassalomning sunnatlarini ham mahkam tutgan odam qatorida ekan o'sha şey inson zero rasuli akram sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qilgan edilar <laughs> endi katta qattiq ushlagan odamlar bor hatto mazablar bor shunaqa odamlar ki, mana hozir eshitaylik tarjimasini kishi o'z qo'li mehnati bilan topganidan ko'ra yaxshiroq va pokizaroq taom yemaydi kishi o'z qo'li bilan topganidan ham ko'ra pokiza halolroq narsa yemaydi buni mahkam ushlagan odamlar hatto mazablari bor bularni faqat qo'li bilan topgan narsani yeydi qolgan narsani o'ziga joiz deb bilmaydi shunaqa odamlar bor hozir ham bor unaqalar dinimiz unga buyurmagan dinimiz unga buyurmagan ular juda qattiq olorgan demak texnologiyalar orqali topishni manau hozirgi zamonaviy us uslublar bilan topish ularni yo'lida noto'g'ri bo'lib qoladi ular faqat halol kasb qo'l bilan bo'lish kerak degan fikrdalar ollohga shukurlar bo'lsinki hozirgi paytda hukumatimiz tomonidan tadbirkorlarimizga juda ko'p imkoniyatlar yaratilmoqda mana shunday ekan imkoniyatlardan unumlik foydalanib halol halolr risk talabida bo'lsak o'zimiz va o'zgalarni farovon hayot kechirishlarga hamda musulmon kishini o'zi ish bilan ta'minlash va uni hojatini chiqarishga sababchi bo'lish bo'lamiz inshoalloh gap shundaki o'zimiz ish yaratib o'zimiz ishchi o'rni yaratib unda odamlarni ishlatib unda va hokazo va hokazo va hokazo lekin birodarlar bu halol kasb halol rizq deyilishining asosiy sababi bu dinimiz duolarimizni ijobat bo'lishi ham shunga bog'liq bo'lib qoladi ikkovi bir biriga bog'lanib yotadi bir birini quvvatlab yotadi bir birisiz bo'lmaydi ilm olib jiddiy jahd qilish uchun halol kasb qilish kerak halol kasb qilish uchun ilm bo'lish kerak bir birini to'ldiradi bu bir biridan ajratib bo'lmaydi illo ikkovi bir birisiz botil bo'ladi masalan halol kasb hunar qiladiyu ilmi bo'lmaydi ilm bo'lmagandan keyin halol kasb qilgandan uni topgani qandoq topish qaysi joyga qo'yish shuni bilmaydi shunda bu xato qila boshlaydi bu ko'ryapmiz ertalabdan kechgacha mehnat qiladi o'zini oilasini hammasi shunga jiddiy jahd qiladi topgan pulini bir kunda sovuryapti topgan narsasini bir kunda bekor qilib yuboryapti demak ilmi yo'q ekanda buni vey birodar buni qiynalib topgan edingku shupurib olmagan edingku qiynalib topgan edingku shuni bir kunda sarf qilibyoyapti bo'lmaydi u ilm bo'lishi kerak ilm bo'lish uchun halol yo'l bilan bo'lish kerak chunki Çünkü... chunki musulmon birodaring qalbiga xursandchilik kirgizish allohning en e nazdidagi eng afzal va suyukli amaldir bu haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shundoq deganlar kelinglar shuni tarjimasini o'qib qo'yaylik kattaroq hadis vaqt e'tiboriga ko'ra ollohga eng sevimli banda odamlarga ko'proq manfaati tegani tega təgə, təgə deganidir olloh taborak va taologa eng suyukli banda insoniyatga manfaati ko'proq tegani tega tega deganidir olloh taologa eng mahbub amal musulmonning qalbiga xursandchilik kirgizishingiz olloh taborak va taologa bu yoqar ekan azizlar aytadiki birovni ko'nglini shod etmoq go'yo hazrati ibrohim halildek kaba tiklash bilan barobar degan gaplarni gapirib ketgan kə. vo hazilmiya qurisha birovni ko'nglini olmog'lug birovni uyiga ko'ngliga xursandchilik kiritmoqliq kavbani tiklash bilan barobar deganlar bor undan g'am tashvishlarni aritishingiz zimmasidagi qarzini uzib berishingiz ochligini ketkazishingizdir mana necha beri aytamiz masjid hayatlarini yangilab tuzib olaylik masjid hayatini shu mahallamiz nafaqat bu mahalla uchta mahallada faoliyat ko'rsatadi bu masjid demak ertaga uchta mahalla ishtirokchilari ham shu yerda ishtirok etishi keraku sabab nimaga birodarlar aynan shu ishni qilmoqchimiz aholini ichida muhtoj qismini aholini ichida shunga bir loyiq qismini shu aholidan tushgan narsani o'ziga tarqatmoqchimiz shunda hamfikr bo'lib turinglar deyapmiz shunda hamkor bo'lib turinglar deyapmiz maqsadimiz shu ey birodarlar buni biz qilmasak biz ko'rsatib bermasak kim ko'rsatib beradi kim qiladi buni voy dinimizni mana shu joyda mana shu mintaqada dinimizni ko'tarib turmasak o'zidan o'zi ko'tarilib qoladimi bu o'ylab ko'ring azizlar o'ylab ko'ring dunyoga kelib o'zi nima qilyapmiz domla mana bola chaqali qilib qo'yiman bola chaqani hayvon ham qiladi hayvonga qarang hammasini bola bor nima nima qilyapmiz odam bo'lib qaytadan o'qiyman o'sha joyini ollohga eng sevimli banda odamlarga ko'proq manfaati tegadiganidir ana shunisi sevimli keti olloh taologa eng mahbub amal musulmonning qalbiga xursandchilik kirgizishingiz xudo tabark va talo shuni yaxshi ko'radi keti undan g'am tashvishlarni aritishingiz hadislar kelgan birodarini bir hadisda qo'shnisini degan birodarini yoki qo'shnisini muhtoj ekanligini bila turib degan muhtoj o'sha şey, biladi shuni muhtojligini xotirjam tong ottirgan kimsada iymon yo'qdir degan hadislari kelgan uni iymoni yo'q. bilarmiding qo'shning muhtoj edi shunga yemoqqa ichmoqqa muhtoj edi bilarmiding shuni yoki palonchini shunga muhtoj ekani bilarmiding qachon ko'rsatamiz birodarlar shu mahallani odamlari chiqib hammamiz ham fikr hamkor bo'lib shunaqa ishlarni qilmaymizmi nima qilib yuribmiz o'zi undan g'am tashvishlarni aritishingiz zimmasdagi qarzni uzib berishingiz ochligini ketkazishingizdir demak aynan biz ham shu xat harakatni boshlaganmiz ancha oldin qilib yurilardi endi bir rasmiy ifoda topmoqchi haqiqatdan gazdan svetdan undan bundan shu aholini shu aytilgan mahallalardagi aholini qarzdorlari bo'lsa shu muhtojlari bo'lsa shuni ado etayotmayotgan bo'lsa ado etolmayotgan bo'lsa biz ado etib berishni harakatini qilishimiz kerak bu bir ikkinchisi o'shalar och shunga bir muhtoj bo'lsa undan ham xabardor bo'lishimiz kerak bu ikkinchisi uchinchisi birodarlar eng asosiysi shu xatti harakatimizni yoshlar ko'rish kerak yoshlar ko'rish kerak mana shu dargohlarga sakson to'qqizinchi yil kelgan edim demak 89. to'qqizinchi yil men o'n to'rt yashar yigitcha bo'laman bu joyda nosir qorakam bo'lardilar olloh rahmat qilsin bu odam qovriy bu odam faqih, bu odam taqvodor bu odam zohid odam edi end bu odam bilan yaqin bo'lganim uchun bilaman shu odamdan ko'rib dinni masjidni qanaqa tutish ekanligi mana shu qalbimga o'rnab qolgan bu odam masjiddan bir narsa tama qilmagan shu masjidda xizmat qilgan holis xizmat qilgan bir narsani o'rab bir narsani o'g'irlab olib chiqib ketmagan ho'p uni men ko'ribman u menga ta'sir qilibdi mendan ham bizdan ham birov ta'sirlanyaptimi ular nima o'rganyapti mana vu bolalar qora kelardi qornlari buncha edi kallalari buncha edi shomi sizlarchi sizlar sizlardan nima qoladi ey birodarlar dinimizni ko'rinishi dinimizni mohiyatini ko'rsatib turaylik ekan ekanmasjidim nabaviyda bir <laughs> oy etikov o'tirishimdan yaxshiroqdir ya'ni alloh taologa eng mahbub amal musulmonning qalbiga xursandchilik kirgizishingizdir undan g'am tashvishlarni artishingizdir zimmasidagi qarzini uzib berishingizdir ochligini ketkazishingizdir musulmon birodarimni hojatini chiqarish yo'lida yurishim masjidin nabaviyda bir oy e'tiqob o'tirishimdan yaxshiroqdir hadisda kelyapti bu matn majidin nabaviy majidin nabaviy madinai munavarada uni hammamiz bilamiz o'sha joyda bir oy e'tiqob o'tirishimdan yaxshiroqdir kim o'ch olishga qodir bo'la turib g'azabini yutsa olloh uning qalbini qiyomat kunida o'zining roziligi bilan to'ldiradi olloh uning qalbini qiyomat kunida o'zining roziligi bilan to'ldiradi kim birodarining hojatini bila yurib e, hojati bilan yurib uning ravo qilsa Alloh tabark va taolo qadamlar toyadigan kunida uning qadamlarini sobit qilib qo'yadi <laughs> mana man degan mustahkam mana man degan zo'r mana man degan zar qaltirab turar ekan oyoqlari yurolmay qolar ekan dahshatdan vahshatdan juda bir mashhur hadis bor hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollalohu alayhi vasallam qiyomatning dahshat vahshatlaridan gapirganlarida ertaga inson hammasi onasidan tug'ilgan kunidak yalang'och holatida turishi haqida xabar berganlarida onalarimiz duv yig'labbordi hammalari yo rasululloh a biz iffatlarimizni saqlab yurgan bo'lsak birovga bir chochimizni uchun ham bir narsani ko'rsatmagan bo'lsak qiyomatda yalang'och turamizmi desalar janobimiz ularni yupatib qo'ygan ekanlar shu mazmunlar bilan shu mazmunlar bilan yupatib qo'ygan ekanlar odam o'sha paytda shunchalar dahshatga tushadiki yonida turgan odamni nafaqat kiyimi bor yo'qligi ki, uni kim ekanligini bilmaydi unga e'tibor bermaydi dedilar yoningizda turgan odamga e'tibor berolmas ekansiz shunchalar dahshat ekan ana shu kunlarda birodarlar shunaqangi dahshatli kunlarda mo'minlarni hojatini chiqargan ular bilan dardini ularni dardi bilan yashaganlar o'sha kuni yaxshi turar ekanlar sobit turar ekanlar mustahkam turar ekanlar azizlar shuni unutmasligimiz kerakki moli davlat berilgan kimsalarning mollarida kambag'allarning haqi bor o'sha haqlarni ado qilsalar ular jannatga va'da qilinganlar shunday ekan muhtoj kimsalar ularning oldiga takror takror borishlaridan malollamasinlar yana keldingmi yana sanmisan demasinlar Alloh senga bergan edi-yu birodar seni oldingga yana keladi-da u senga bergan-ku uni qayerga borsin u nega Alloh olloh va taolo senga berib qo'yibdi shuni tan olginda kelganni jerkima kelganni jerkima birodar sani deb senga bergan deb o'ylab kelyapti shunday ekan muhtoj kimsalar ularning oldilariga takror takror borishlaridan malollanmasinlar zero alloh azza va jalla boshqa musulmonlarning hojatlari bilan mashg'ul bo'lishlari uchun ularga ne'matlar ato qilgandir shu senga bergani birodar seni bir peling Allohunga yoqibdimi yoki bir duolaring bir ota onangni bir duolari ijobat bo'libdimi senga berib qopti? agar ular bu ne'matning haqqini ado qilib o'z egalariga topshirsalar Alloh ularni ne'mat ichra davom qiladi va barakotlik qiladi agar malollansalar alloh tabarak va taolo ulardan bu ne'matni olib qo'yadi boshqa bandalarga beradi o'ylayapti men shunday ketaman deb o'ylayapti Yo'q, shunday ketolmaysan xohlasang ham boshqalar xohlasa ham bu dunyo qonuniyati bu ana shu endi ichimizda bo'lsa eshitib qolsa xafa bo'lmasin jahon chempionlari bir joyga chaqirib bir duo olayk deb qori bobur nasihat qiling dedi endi birodar sen o'ylagan odam emasmanku mayli endi iltimosing yerda qolmasin nasihatni eshit chempion bo'ldingmi g'olib bo'ldingmi alhamdulillah mag'lub bo'lishga tayyor tur ag'dardingmi urib bir kuni urilib ag'darilishga tayyor tur bu bir ikkinchisi zo'rmisan xudoy tabark va taolo sani aziz etdimi bir kuni zaif bo'lishingga tayyor tur shu senga nasihat buni menga katta ustozlar aytgan edi bir kuni zo'ri bo'lib ketib qolsang shuni eslagin der edi de. sen ham eslab qo'y birodar demak seni qo'lingga kelgan paytida olloh tabark va taolo senga bergan paytida qilib qol kal, birodar undan keyin foydasi yo'q undan keyin yani, bilamiz ba'zi odamlar kamtar bo'lib qolgan kamtarlikni o'sha paytda qilish kerak edi foydasi yo'q uni qiladigan kamtarlikni oo bizga palonchi kamtar palonchi o'zi kibr qiladigan buni anaqasi yo'qku shuning uchun kamtarda bu kibrlanish mumkin bo'lgan joyda kamtarlik qilinadi o'zi o'zi hech narsasi yo'q bo'lsa kamtar e birodarlar buni tushunaylik buni bu katta gap bu olloh taborak va taolo olib uni boshqasiga berib qo'yar ekan hayot davom etaveradi boy badavlat imkoniyatli odamlar ko'payaveradi unisi bir gal bunisi bir gal yoki uni bolasi yoki uni nevarasi mana shunaqa bo'laveradi birovda boylik birovda davlat birovda izzat abadul abad turmaydi o'sha kelgan paytda qilinar ekan yo'q paytda shukur qilinaveradi yo'q paytda alloh tabarak taolodan so'ralaveradi agar malollansalar olloh taborak va taolodan alloh tabarak va taolo ulardan bu ne'matni olib qo'yadi va boshqasiga beradi bu haqida rasuli akram sollallohu alayhi vasallam mazmunini o'qiyman ba'zi kishilarga ta alloh taboraku va taolo ne'mat ato qilganki modomiki ular musulmonlarning hojatini chiqarishda malollanmasalar alloh taborak va taolo ulardagi bu ne'matni bardavom qilib beradi bordiy malollanadigan bo'lsalar ulardagi ne'matlarni o'zgalarga o'tkazib yuboradi o'tkazib qo'yadi birovga sandan ham zo'r qilib qo'yadi sandan ham aziz etadi shuning uchun halollanib bo'lmas ekan uf deb bo'lmas ekan motaram azizlar judayam go'zal judayam zarur judayam katta judayam muhim narsalar berilgan edi o'sha nuqtalarga yetib borolmadik inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz allohim halol kasb halol yo'l halol uslub halol mahsul halollikdan nasib etgin o'sha topgan halol narsalarimizni to'g'ri halol yo'lga sarf etishni nasib etgin bizga bergan paytida mo'min musulmonni dilini shod qilayluk uni ehtiyojini agar qo'limizdan kelsa amalga oshiraylik uni qarzlari bo'lsa uni ado etib qo'yaylik ollohim bir kun huzuringga borsak buni ijobat qilgin buni inobat qilgin bu qilinayotgan ishlar bu bo'layotgan ishlar alloh taborak va taoloni nazdidagi ishlardir bu qilinayotgan xatti harakatlar alloh tabarku va taoloni uchun deb niyat qilingan ishlardir lekin bahosini o'zi berguvchidir allohim o'zing ajr ber o'zing hidoyatingga boshla o'zing gunohlarimizni kechirgin bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh